Ishlab chiqarilgan yili 2025-yil, yurgani 45 ta. Kraskalari toza, родной. Narxi 13,5. 13,5 ming, 25. Arzon bo'lmaydi bu. 26 narxini so'rayapsiz o'zi. 13,5 ming. 26 va 27 aka qilingan, xarajatga qarab hisoblaysiz. Nima xarajatlar qilingan, hozir ayting qani. Polni sumka qilingan. Mana bu salon ishlari polni taxlangan. Magnitofon qo'yilgan, усилитель lar qo'yilgan ikkita. Metani bor, hamma narsasi bor aka, tayyor narsada bu. Olib shuni haydaysiz, bir so'm xarajat qilmaysiz. Тонировка lariga ruxsatlar bor. Bor, bor. 19 ruxsat. Shu sababdan narxi 13 Yarim. 13,5 ming ekan. Endi odamlar kommentariyada yozadi. Kelishtirib beramiz aka. Ha, kelishtirib berilar ekan. Telefon qilasiz. Holatlari: чехол, полик, monitor, avtomat коробка, rullari мультируль lar qo'yilgan, антирадар, hamma наворот lari xullas bor ekan haqiqatdan. Saloni ham yaxshi holatda turibdi. Tayyor holatda olasiz, minasiz. Yana narxini egalari bilan telefon qilsangiz agar, kelishtirib beradilar.